ijaraga ona bo'laman. Nima deganing u? Istanbulda farzandsiz oila bor ekan. Ularga bola tug'ib beraman. O'shanda Mohinurga operatsiyaga pul berishadi. Sen o'ylab ish qilyapsanmi? O'ylashga vaqtim yo'q. 9 oy bag'ringda ko'tarib yurgan bolangni shundoq berib yubora olasanmi? U meni bolam bo'lmaydi-ku. Men o'zimni shunga tayyorlayman. U meni bolam bo'lmaydi. Unga unaqa mehr bermayman. Orqaga boshqa yo'lim yo'q. Mohinurni tuzatishim kerak. Ular donor ham topishdi. Operatsiya pullarini ham to'lashdi. Mohinurni operatsiya qildiramiz. Keyin o'sha yerda 9 oy qolaman. Seni mehring tushib qoladi. Onani qornida bola paydo bo'lgandan mehri tushadi. Shuni bilasanmi? Yo'q. Tushmaydi. Men hozir faqat Mohinurni o'ylashim kerak. Uni sog'lig'ini o'ylashim kerak. Demak, sen hali beri qaytmaysan. Kamron nima bo'ladi? Sizlar borsizlar-yu. Xolamga tashlab ketaman.